bir chekkaroq bir tumanda bir mehmonxona bor ekan, sal sharoiti mundoqroq ekanda, ikkita shaharlik olifta bola kelibdi-da. Haligi reception oldiga kelib, menga qarab og'ayni, "Mana molxona endi bir kun qolish nechi pul?" desa, reception ham bitta molga 50 ming, ikkalinglar qolsanglar 100 ming bo'ladi degan ekan. Wow, Amazon, Olapay. Ay, yangisidan bormi? Bor-da. Barcha kulgi muxlislarini 13 noyabrdan 17 noyabrgacha Xalqlar do'stligi saroyiga taklif etamiz. O'zbekcha kulgi.